Yaqinda O'shaqriga kelgan sel sababli yangi bozorning qurilish ishlari allaqachon boshlab yuborildi. Yangi bozorning qurilib bitkazish uchun kam vaqt berishganligi sababli ishchilar kunduzi va tunda navbatma-navbat ishlashmoqda. Yangi bozor zamonaviy sharoitlar bilan qurilgan holda mashina qo'yuvchi joylar ham quriladi. Yangi bozorda qancha savdogarlar uchun joylar quriladi bu aniq emas, lekin eng birinchi holatda seldan jabr tortgan savdogarlar uchun joylar tekinga beriladi va ular ijara haqqini to'lashmaydi. Seldan jabr tortgan bozorning savdogarlari bozorning ko'chirilishiga qarshi chiqishda ular Qo'qonbek ko'chasiga ko'chirilmasin deb talab qo'yishdi. Mana shuning uchun ham shaharga yaqin Usmonov ko'chasidan yangi bozor uchun yer ajratildi. U yerga kim boradi? Hech kim bormaydi. U yerga borish uchun aylanib borish kerak bo'ladi. Xalqni qiynab nima qilishadi? Biz hamma narsani o'zimiz qilganmiz. Hukumat bir tiyin ham bermagan. Hozir hatto elektrlarni ham o'chirib qo'yishdi. Biz militsiyaxonadan elektr olyapmiz kuniga 3000 so'mdan. Nargi bozor bitmaguncha ko'chirmaymiz. Yangi bozor bitgandan keyin ko'chiramiz deb hozir aytdi o'zining buyrug'ini o'qidik biz. Shuning uchun iloji boricha shu yangi bozor bitgandan keyin odamlarni ko'chishini iltimos qilamiz. O'shdagi markaziy bozorda 3000 dan ortiq savdo o'rinlari bor. Endi bu savdogarlarning barchasi yangi bozorga ko'chiriladi. Eslatib o'taman, 14 iyul kuni O'sh shahrida yog'gan yomg'ir sababli qattiq sel keldi va bozorlarga, uning ustiga bir nechta qishloqlarga ham sel keldi. Seldan ko'pchilik jabr tortdi va 5 nafar odam vafot etdi.